Bosa China Motors'ni ofisinin manzilini tushuntirib o'tkazamiz. Sizlara shu ofisda to'liq ma'lumot beriladi. Sizlara necha spes texnikalar kerak yoki elektromobil kerak bo'ladimi? Shu to'liq ma'lumotlar ofisda bo'ladi. Mana 3 etajli zdaniyani 2-chi etajinda ofisimda shu operatorlar bo'ladi, xodimlari bo'ladi. Kelaverasizlar. Ekrandagi nomerlarga bog'lanasizlar. Shunda Telegram bor. Telegram orqali ham lokatsiyani tashabaringlar desangizlar, tashidilar. Shunda ham hozir videoda tushuntirib o'tkazamiz. Qaranglar, mani chap tarafimda, shu orqa tarafimiz bu Qo'yliq. Qo'yliq bozori. Bu tarafimiz esa Sergeliya ketaverish, ya'ni Sergeli mostini shu mashin bozoriga ketaverish, do'stlar. Hyundai avtosaloni bor ishi yonimizda. Shuni yangi narsa. Kelaverasizlar, to'liq ma'lumotlar shu ofisda bo'ladi. Hammani kutib qolamiz. Ketdik mashina haqida Abdurahmon. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan Javlonbek Masharipov. Yana bugun Toshkentdamiz. Xudo xolosa Toshkentdan China Motors kompaniyasidan sizlara Jack M4 haqida, ya'ni mikroavtobus haqida ma'lumot berib o'tkazamiz. Ekrandagi telefon raqamlarga bemalol murojaat qilib, qanaqa usulda xarid qilish mumkin, kredit bormi, to'liq ma'lumot ham shu ekran orqali bog'lana berasiz. Bizlar shu China Motors kompaniyasi sotuv bo'limi xodimlaridan Sevaraxon yaqinda yordam beradilar. Bugun shu obzor qilamiz birgalikda. Sevaraxon, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi kelibsizmi? Shukr, rahmat. Yo'l charchoqlari chiqdimi? Ha, asta-sekin. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Hozir Jonanikidan so'raymiz. Mashinani ko'rib hayajonlanib qoldingizmi? Yo'q, men birinchi marta ko'rishim. To'g'risi M4 ni, lekin salonini zo'r qilib yasashdi. Oldi taraflari. Endi Toyota Alfa'larga o'xshab ketadigan orqa tarafi, oldi taraflari shu Toyota'ga ko'proq o'xshab keladi. Jack rusumidagi mikroavtobuslar faqat M4 emas, Jack Sunray, Jack M3 variantlari ham kirib kelyapti. Bizga kirib kelayotgan mashinalarni ko'rgan mijozlarimiz xuddi nimani aytishadi? Toyota'ni eslashadi. Orqa taraflari ham bo'lsin. Xo'p. Bu hozir nechta mestali? Nechta mestali? 11 ta mestali. Jack, men sizga aytib o'taman, Jack M4 rusumidagi 2 xil varianti bor. 9 ta va 11 ta xudo xolasi bemalol olishligi mumkin. 11 ta o'rindiqligi bu mexanika, benzinda yuradi. 9 ta o'rindiqligi avtomat korobka. U ham benzinda yuradi. Bu hozir keladi u ham, to'g'rimi? 2 oylada olib kiramiz. Ha. Faqat ogohlantiraman, kimda ehtiyoj tug'iladigan bo'lsa, bittada telefon qilib bog'lanishsin, shartnoma qilaylik va ma'lum bir foizini to'lab qo'yishmasa, mashinaga ulgurishmaydi. Xo'p. Avtomobil turbomi u hozir bu yoki atmosferniymi? Nechtali motor bu yerda hozir? Motori Euro 5 standartda keladi. 2lik turbina motor. Rasxoti yaxshigina kam. Nimaga? Chunki bu 207-208 da kelmayapti. 2lik 100ga 7 dan 9 gacha qoladi rasxotini. Shunda 2lik turbo dvigatel bu yerda. Toyota'ni nimaga tilimga oldim? Toyota motori qo'yilgan. Qo'shma hamkorlikda ishlangan, Toyota motori qo'yilgan, bemalol mustahkam baquvvat mashina, osili baraka topib ishlatishadi. Endi buni oldi modellarini qaranglar, dim chiroyli, dizayn ham zo'r ishlangan ekan, uzamida dixo yonib turadi, g'ishda chiroyli o'yib turadi. Endi granitsa qattislami, odam tashishi zo'r zakon. Sami glavniy kuzov ham otsinkovni zanglamaydi ekan. Metan ham qo'ysa bo'ladi. Albatta, 100% metan tushadi. Bemalol ustanovka qilsa bo'ladi. Ot kuchini eshitmaysizmi buni? 144, maksimal tezligi 220. Malibu'da bormi? Yo'q. Xo'p, zo'r. Lekin salonini hozir syomkada oldin ko'rdim, vashe salon ham chiroyli. Hozir video ham chiroyli. Lekin
bomba qilib ishlashdi, dizayni gap bo'lishi mumkin emas. Bir tarafdan ketamiz, obzorini. Balonidan boshlaymiz. Ko'pchilikka baloni ham qiziq. Xo'p, bo'ladi. Bu hozir o'zini zavodskoy saka diskasi bu, to'g'rimi? Aha, zavodskoy. Xo'p. Xo'p, razmeri 215 ga 16 lik. Aha. Yumshoq balonli, bemalol yillar davomida xizmat ko'rsatadi. O'zingiz yumshoq ko'rsangiz, yumshoq bilinadi. Bo'sh balon qo'ya olmaganda o'tirmaysiz. O'ziniki normal, mayxki balon 215. Ancha yil xizmat ko'rsatdi. 16 lik. Xo'p. Faralarning davomi oynasini yonida ham davom etgan, bemalol. Baqtalar shu baqovlar. Samsung'ning ikkalasi ham tarmoz sistema disk ekan. Orqasi barabar emas. Bu ham tarmoz sistema disk edi, do'stlar. Xo'p, polностью tonirovka urib berasa zo'r bo'lib turadi. Xudo xohlasa. Oynasi ham ochiladi o'xshaydi, mana hozirgina. Mijozlarga qulaylik bo'lish uchun xudo xohlasa tonirovkalarini qilib beramiz kompaniya tomonidan va mashinalarga 1 yil garantiya beramiz. Zadniy mostga, korobkaga, motorga. Agar gaz ustanovka qilinsa, motor chiqib ketadi. O'zingiz ham ustanovka qilib berasizmi metalni? Gaz ustanovka qilib berishni narxini o'zimiz bo'ynimizga olmaymiz. Lekin gazoviklar bor, sifatli, mohir yo'naltirishimiz mumkin. Ha, o'shanda garantiyada bo'ladimi? Yana Jalolbek aka, eng ko'p so'raladigan savol bu zapchas. Biz ishlayotgan brendlarni rasmiy diler hisoblanamiz, shuning hisobiga zapchasdan muammo bo'lmaydi. Servislari ham inshaalloh yo'lga qo'yiladi. Demak, mashinani xarid qiladi, zapchasi, polnisi, servisi o'zlaringizda bo'ladi. Xudo xohlasa. Xo'p. Orqa tarafini ko'ringlar do'stlar. Chista Toyota Alphard deyna. Kameralar ham bor ekan-a? Kameralar bor. Zadniy kamera bor. Chunki hozir salonga kirganda yana bitta yengillik bo'ladi. Ko'rish kerak-da, ko'p eshitgandan ko'ra. Bitta salonga kiramizmi? Xo'p. Ketdik. Xo'p, qaysi tomondan o'tirasiz? Xohlasangiz kelmas, rulni bo'shatib bering. Yerda. O'tirasizmi? Xo'p. O'tiring. Ya bismillah. Gap yo'q lekin o'g'lingiz chisti. Ketdikmi? Qashqadaryoga. Xorazmga ham. Xorazmga ham ketaveramiz. Xo'p. O'tirganingizda nimani his qildingiz? Qulaylik qanaqa? Komfortni? Komfort sezdim. Yana qanaqa? Endi buni yetkazib bo'lmaydi, lekin realni shu shayni ham. Qarang, chista inamarkada. Tutadiganlar ham bor ekan. Shofyor o'tirganda birinchi o'rinda sidenani komfortiga qaraydi. Chunki bu mashinalar bilan 5-6 soatda yo'lga chiqishi mumkin. To'g'rimi yoki 10 soatlik? Yoki bo'lmasam Xorazmga ham borishi mumkin. Xo'p, komfortlari juda chiroyli, yaxshi. Rullar gidrolika. Rulni yana yonida cruise control bor. Anaqasi bor. Rulni yonida. Bo'lmi? Upravleniyasi bor, to'g'rilaydigan. Sizni ha, bumi? Past balandmi? Past baland. Ha, kimaydi? Faqat past baland ekan. Past baland bo'ladi. Multi rul ko'rib turganingizdek, hamma narsasi rulda boshqarsa bo'ladi va orqa kamerasini nima uchun ichkarida ko'ramiz dedik? Bizda zavod qiling. Mikroavtobusda shunaqa displey ko'rganmisiz? Ha, yo'q, prosto plyonkasi bor ekan. Ha. Kunduzi havo yorug'di, ko'rinmayapti. Bu hozir radioda turibdi. Bitta bas. Ha, mana kunduz qadim bitta razo bo'ladi. Odam o'yini. iPad, radio, Bluetooth. Zadniy qo'ying bir. Zadniyga bitta qo'ying. Avtomatski. Olni funksiyalar bor ekanda. Barlarigacha tayyor. Mana bunaqa barda chuq qaysi mikroavtobusda bor? Men elektromobilda ko'rganman shaxsan o'zim. Endi elektromobilni sotganimiz uchun elektromobilda boshqa mashinalarda ham bor. Yengilroq bormi? Albatta. Rullarga komfortniga rullar ham tikilgan, akkuratni rullar qaranglar. Cruise controller nacha va podushka bezapasi ikki taraflama bor. Sam climate control va upravleniye konditsioner hammasi qulay joylashtirilgan. Obshi ko'rganda mikroavtobus emasdek bu necha? Xo'p. Chiroqlari bir tomonlama va ikkitasini yoqsa bo'ladi. Betga bemalol ochki joylashtirsa bo'ladi. Bunda 9 zona klimat kontrol ekan, ha? Aha, 9 zona. Bardachoklari bu yerda ham bor.
Tarpetke e'tibor bering-da, bular ham mag'ki. Qatti emas-da. Tikilgan, akkuratni. Jendraniki-da, yumshoq. Xo'p. Konditsionerlari, klimat kontrollarini salon qismidan, salon orqa tarafidan bitta ko'ramiz. Xo'p, ketdik. Mana pultini qarang-da, e'tibor bering. 2 dona pult ekan. Kelaverasizlar, China Motors, ha? Har xil ranglari bor. Xolasizda oq, xolasizda qora ranglaridan bor. Orqa salonni ko'ramiz. Mana hozir nechta xil rangi bor? Qo'limizga oq va qora ranglari kelgan. Asosan shu ranglariga talab ko'p. Xo'p, eshigini ochilishiga xizmat berishingizni so'rayman. Eshik ochildi va mana shu holida qotadi. E'tibor bersangiz, hurmatli kuzatuvchilar, yetib Xorazmga. Xo'p. Eshik yopilib ketmaydi bu. Ya'ni bolali ayollar chiqqan edi, aynan qulay. Qachonki buni oldinga tortamiz, keyin yurg'izamiz, yopiladi. Boshqa marshrutkalar bo'lgan bizda, to'g'rimi? Eshik ochilsa, chiqmasdan turib eshik yopilib ketadi orqa tomonda. Abratni qotib ketadi. Bu qotib turadi. Qotadi, ha? Zo'r. Shunda 11 mesta, to'g'rimi? 11 mestalik. 3. Bu tomondan qarasangiz, vashik komfort ekan, oldi taraflari ham. Buni sidinalar ham mag'ki material. Kamerani qo'lingizga olib, men tanishtirib o'taman. O'zingiz olasizmi? Kelavering. Xo'p, qarang. Bu mashinada konditsioner upravleniyalari salon qismi uchun alohida bor mana. Bemalol. Etta ko'rib boshqarib tursa bo'ladi. Mana mana bitta. Anaqalari bor. Issiq yoki sovuq qo'yib, o'zligi boshqarishadi. Bular. Xo'p, undan tashqari 3-3-dan joylashtirilgan shofyori bilan 11 ta o'rindiqli bu. Boshida aytib o'tganimdek, 9 ta o'rindiqligi ham keladi, xudo xolisa u avtomat korobkada keladi. Narxi bundan ozgina farqi bor. Va sizga ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarim qaysi tomondan ko'rsam udobniy ko'rinadi sizga? Kolonkalar ham bor ekan, ha? Aha, kolonkalari bu tomonda siz yoningizda ham bor. Bu tomondan bormi? Shu sidenani bitta ko'taramizmi? Kolonka bor va mana bu yerda portlari bor. USB portlari joylashtirilgan. Bemalol stakanchik bor. Mana. Va yana kichkina bardachoklar qo'yilgan, bemalol bu ham qulaylik uchun. Orqa tomonda o'tirgan passajirlar uchun qulaylik bo'lganda. Xuddi shunaqa port bu yerda ham joylashtirilgan mana, barcha cho'qlari bilan. Bu yerda tortadovchi bor ekan mana. Shuni tortasizlar. Basa tushadi. Gap yo'q. Xuddi shunaqa barcha cho'qlari bu yerda ham joylashtirilgan mana. Maqtasang maqtagulik mashina ekan. Maqtasa maqtagulik mashina. Zo'r. Aytganim sababi bu yon taraf ham ochiladi-da, aynan. Janata aynasi chiqadi. Qorasi vashik zo'r suyda ekan, yarashadi ekan konkretni. Taglari emas, shinalari. Bu hozir yangimi bu? Yangi. Bizda faqat yangi mashinalar bo'ladi. Yangi holatda keladi. Mana do'stlar. Ko'rdingizlar mashinalarni? Mana. Ekalit boshqa yo'qmi sizlarda? Xo'p. Jack M4. 11 ta mestali. 2 lik turbo dvigatel. 144 ot kuchiga ega. 215 ga 65 16 lik diska bilan jihozlangan. Xo'p. Maksimal tezlik 220. Metan qo'ysa bo'ladi. 220. Shu 220. Ha, 220. 100 km ga 7 dan 9 sekundga chiqadi. 9 gacha rasxodi bor. 1 yil garantiya China Motors kompaniyasidan. Bizning mijozlarimizga qulaylik bo'lish uchun hamma imkoniyatni qilamiz. Faqat ular bizga qo'ng'iroq qilib bog'lanishsin. YouTube, Instagram, Telegramlarda kuzatishsin. Inshaalloh. China Motors kompaniyasining aynan bizani jamoamizni, o'zimizni bir maqsadimiz bor. Shiorimiz deylik. To'g'ri. Orzularga birgalikda erishamiz.
Xudo xolasa. Ekranda nomerlarni qo'yib qo'yamiz, bemalol sotuv bo'limi bilan bog'lanaverasiz, aynan shu yerda ekranda bo'ladi. Telegramda bormi? Bor albatta. O'zingizlar bilan bog'lanadi. Shu nomerda bormi Telegram? Siz hozirda mashina nomer qo'yasiz. Xo'p, 71-247-44 da bormi Telegram? Yo'q, bunda yo'q. Bunga telefon qilishadi, sotuv menejerlari bizi bilan bog'lanishadi va bemalol qanaqa holatda bo'lmasin, ma'lumotlar bilan bo'lishamiz Telegramda yoki boshqa ko'rinishda. Xo'p. Barcha internet tarmoqlarini kommentariy yozadigan joyda qo'yib qo'yaman. Bu videoyimizda Jack M4 bo'ldi. To'liq ma'lumotni Sevaraxon bilan ma'lumot oldik, xudo xolasa. Kelaverasizlar. Toshkent Qo'yliqdan Sergeliga ketaverishda o'ng tarafda. 3 etajli zdaniyaning 2-chi etajida ofis, to'g'rimi? Bitta tushuntirib beraman. Agar mijozlarimiz Sergeli tomonidan kelishsa, o'zgarish mostidan tushishadi. Svetofordan 200 metr o'tganda mana 3 etajli zdaniya 2-chi etajida o'tiramiz. Kelib bemalol uchrashishlik mumkin. Agar Qo'yliq tomonidan kelishsa, bu yoqda Qumariq mosti bor. Qumariq mostidan tushganda Mustang zapravka bitta ko'rsatasizmi operatorimiz? Qo'yliqdan kelayotganda mana Mustang zapravkadan shunday o'tishadi. O'ng tomonda. Ofislar. Hamma ishlariga omad, hamma yetirsin do'stlar. Mana zakaz paravarasida. Agar buni hozir shu hozir bu nalichimi? Nalichida bor, lekin xavotir olishmasa bo'ladi. Bu mashinaga talab ko'pligi hisobida katta partiyada zakaz berib qo'yganmiz. Agar kelgunlarigacha bu mashinalar tugasa, keyingi partiyadan qilib beramiz. Xudo xolasa. Kamerasi bor ekanmi? Kamerasi qolib ketibdi, aytilmasdan. Oxirida aytamizmi? Kameralar ham bor ekanda taraflarda. Orqa taraf, oldi taraflardan. Mana qulayliklar. Hamma ishlariga omad, sog' bo'linglar. Sizlar bilan Javlonbek Masharbek hamda Sevaraxon bo'ldi. China Motors kompaniyasidan, xudo xolasa. Salomat bo'ling. M4